Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xuşov'un Dünya Uzbekleri Tili Layihası yana ifirda. Mehribon ve rahimli Allah namı bilen Bismillah deyip bugünkü dasturumuzu başlayımız. Assalamu aleyküm. Bugün 7 fevral 2019 yıl Payshanba tongi attı Uzbekistan'da. Hazır Toshkent vaqti bilan ertalab saat 8'dan 40 dakika o'tdi. Demek bugün biz odatdagidek Rustam Inoyatovning siyosiy portretiga sharh berishda davom etamiz. Rustam Inoyatovning siyosiy portretini MXX idorasi haqida keyingi paytlarda o'zbek xalqi qalbida qanaqangi fikr va mulohazalar uyg'otgani haqidagi tasavvurlarni ham aytmay turib Inoyatovning siyosiy portretini to'liq mukammal yaratdik deb o'ylasak xato qilamiz. Biz endi uning shaxsidan bir oz chekinib, biz uning shaxsiga, biz uning esim bir raisi bo'lib shakllangan yillariga, talabalik yillariga, Afg'onistonda xizmat qilgan yillariga va davlat xavfsizlik idorasiga rahbarlik qilgan yillariga munosabat bildirdik. U muxolifat faollari dohil Islom Karimovga qarshi chiqqan hukumat va davlat mulozimlarini ham qay darajada ta'qib va ta'ziqqa olganlarini birma-bir hikoya qilarkanmiz. Lekin umuman keyingi paytlarda 27 yillik faoliyati davomida o'zbek xalqining qalbida milliy xavfsizlik xizmati idorasi haqida qanday tasavvurlar paydo bo'lganligini hikoya qilmasak, Inoyatovning siyosiy portretini to'liq va mukammal yaratdik deb aytsak bo'lmaydi. Demak, biz davom etamiz. Bugun 8-chi tele dastur Inoyatovning siyosiy portretiga oid tele ko'rsatuvlarimizning 8-chi qismi efirda. Men Rustam Inoyatovning siyosiy portretiga sharh berish asnosida hozirgina dunyo o'zbeklarida MXG haqida gapirish mumkin bo'lmagan gaplar nomli maqolani ham e'lon qildim. Demak, biz ana shu maqola bilan Inoyatov siyosiy portretiga sharh berishni davom ettiramiz. İsmat Xuşov Milliy xavfsizlik xizmati haqidagi gapirish mumkin bo'lmagan gaplar turkumidan birinchi maqola. O'zbekistondagi maxsus xizmat saltanati haqida xorijdagi o'zbek jurnalisti mulohazalari, qo'rqoqlar va 18 yoshdan kichiklarga o'qish tavsiya etilmaydi. Birinchi, Milliy xavfsizlik xizmati aslida qanday idora? MXX qayda pul bo'lsa, o'sha joydan qonunbuzarlik izlovchi tashkilot. Xuddi Amerika qayda neft bo'lsa, o'sha joydan inson huquqlari buzilishini izlagani kabi. MXXning vazifasi nima? Jaydari va Qashqadaryocha tilda lo'nda qilib aytadigan bo'lsak, MXX aslida faqat ma'lumot to'plovchi vazifasini bajarishi lozim. O'zbekistondagi MXX esa jazolovchi vazifasini bajarmoqda. Eslatib o'taman, bu maqolalar hammasi hali Rustam Inoyatov MXX raisi bo'lgan bir davrda, hali Islom Karimov tirik, u hali prezident bo'lib yurgan davrlarda yozilganligini esingizdan chiqarmang. Ikkinchi,
Sovet ittifoqi davrini eslayman. KGB deb gapirishar edi, ammo uning o'zini ko'rishmagan. Uning ish joyi qaydaligini, qayda tunab, qayda ovqatlanishini ham bilishmas edi. Ular davlat xavfsizligi, el yurt ravnaqi uchun pinhona kurashishdek sharafli vazifani ado etib yashashgan. Ular hech qachon shaxs sifatida tilga olinmagan, o'zlarini ko'z-ko'z qilishmagan. Umumiy tarzda KGBning amalga oshirgan ishlari butun dunyoda tahsinga loyiq ko'riladi. Bolaligim o'tgan kitob rayonidagi mahallamizda Hamid Qodirov degan ulug' vatan urushida ishtirok etgan yarim tatar, yarim rus bo'lgan bir kishi bor edi. Uning KGBda ishlashini 70 yoshdan oshib vafot etganidagina bildik. Ko'pgina yuqori lavozimlarda ishlab pora olmasdan faqat maoshga yashab o'tganligining sababi ham shunda bo'lgan. U o'zidan o'zining sharafli vazifasini suiiste'mol qilishdan, davlatning bildirgan ishonchini oqlamaslikdan qo'rqqan. Sharaf va qo'rquv 45 yil unga hamroh bo'lgan. 3. Bugungi kundagi ana shunday sharafli vazifa egalariga kelsak, biror bir davraga kirib kim esimbi desangiz, 10 kishidan 8 nafari men esimbi deb javob qaytarishadi. Hattoki yarmi isbot sifatida guvohnoma ham ko'rsatishi tayin. Tavakkal osmonga tosh otsangiz, esimbining boshiga tushadi. Qisqasi, atrofingizdagi sizdan boshqa barcha esimbi yoki esimbilarga ishlaydigan quloq bo'lib chiqadi. Sobiq sovetlar davrida KGBning binosi qayerda joylashganini hech kim bilmas edi. Bugungi kunda esa har bir viloyat va tumandagi eng hashamatli binoning peshtoqiga Milliy xavfsizlik xizmati degan zarxal harflar yozib qo'yilgan. Ko'chada kimdir pista sotsa, esimbi chopib keladi. Semichka sotuvchi kampir ham esimbidan kattaroq tanishining ismi sharifini ayta qoladi. Ko'chada krutoy bolalar tortishib qolsa, darhol esimbidagi tanishlarga qo'ng'iroq qilishi urf bo'libdi. Qaysi tomon tanishining lavozimi kattaroq chiqsa, o'sha tomon g'olib chiqadi. Ko'chada obro'liroq kishilarni ko'rsatib, faloncha esimbining otasi, faloncha esimbining o'g'li yoki faloncha esimbining tog'asi qabilidagi esimbi so'zi qo'shib gapirilishi odatiy tusga aylandi. Kimdir hujjat qalbakilashtirsa ham darhol esimbi paydo bo'ladi. Bu ochiq ko'z har narsani ko'raverar ekan. Hattoki diskotekaga ham guvohnoma ko'rsatib kirib, kayfu safo qilgan esimbilarning guvohi bo'ldik. Shunday vaqtlarda esimbilik kasbini tanlamaganimga achinib ketaman. Esimbi shu qadar ko'payib ketdiki, yomg'irdan keyingi qo'zi qorinday har yoqni o'rab oldi. Shtat va shtatsiz xodimlar haddan ziyod ko'payib ketganligidan Rustam Inoyatovning o'zi ham boshqara olmay qoldi bu idorani. Yana eng ajablanarlisi shuki, ularni bir bechora kambag'allikning erki toptalayotgan joylardan topa olmaysiz. Ularni pul ko'proq aylanadigan joylardan topasiz. Biror jinoyatda gumonlanuvchini esimbi ushlab sudga olib borsa, so'roq qilmasdan darhol hukm o'qilishi aniq. Sudyalar ham esimbi olib kelgan degan deya hukmni qo'shimcha muddatlari bilan darhol o'qib qo'ya qolishadi. Aks holda sudyaning o'ziga hukm o'qilishi muqarrar. Bir bo'lgan voqeani eshitib, MXX O'zbekistondagi eng qudratli kuch ekanligiga yana bir bor amin bo'ldim. Qashqadaryo viloyatining Qamashi tumanida 20 nafar yigitlar bayramdan mast holda chiqib, bir bechora kambag'allik bolasini urib o'ldirib qo'yishadi. 20 nafar g'or yigitlarning qamalib ketishini istamagan ota-onalar pul yig'ishib
MXXning markaziy apparatidan topilgan kattaroq tanishlarga uzatishadi. Esimbidan topshiriq borgach, murda suvda cho'kib o'lgan degan ekspertiza xulosasi bilan ish yopib yuboriladi. Bolasidan ayrilgan kambag'al ota-ona qaysi tashkilotga bosh suqmasin, hech bir yuqori tashkilot ishni qayta ochishga jur'at etolmaydi. Buning sababi oddiy. Har bir tashkilotga oddiy qorovuldan tortib, hattoki ichki ishlar vazirligi va bosh prokuraturaga ham ishga o'tish uchun MXXning ruxsati berilishi shart. Shu joyga kelganda mantiq buzilmoqda. SMBga qarshi turishi kerak bo'lgan ichki ishlarga ham, SMBning nazorat qiluvchi prokuraturaga ham ishga kirish uchun SMBning ruxsati zarur bo'lsa, bu yerda adolat tamoyillari buzilmaganmikan? Shu masalaga kelganda fikrlarim chalkashib ketadi. Birgina misol, shu kunlarda Toshkent shahrining 5 tuman ichki ishlar boshqarmasi boshliqlarining o'rni bo'sh turibdi. Boisi berilayotgan nomzodlar SMBdan o'tmayotgan emish. Endi ichki ishlar vazirligi xodimlari ham SMBdan qo'yilishi shartmikan? Milliy xavfsizlik xizmati anchadan buyon ichki ishlarning vakolat va vazifasini surbetlarcha egallab olgan. Ichki ishlar esa deyarli qorovullik vazifasini bajaradigan bo'lib qoldi. Endi esa O'zbekistonga haqiqiy davlat xavfsizlik xizmati DXX kerak bo'ladi. Davlat xavfsizlik xizmati deganim boisi aslida ko'p millatli O'zbekistonda xavfsizlik xizmatiga milliy atamasini qo'llash nazarimda mantiqqa zid hisoblanadi. Milliy deganda qaysi millatni nazarda tutish lozim bo'ladi? Misol uchun milliy xavfsizlik xizmatining raisi Rustam Inoyatovning asl millati tojik bo'lsa, shu joyga kelganda o'y xayollarim chalkashib ketmoqda. Mayli, rais qaysi millatdan bo'lishi ko'p millatli O'zbekiston uchun hech qanday ahamiyatga ega emas. Asosiysi tagi teshik cho'ntak uchun emas, yurt farovonligi uchun jon kuydiradigan rahbar bo'lsa bas. Mana shu yerda men eslatib o'tishim kerak, aziz do'stlar, bu maqola yozilganda hali Inoyatov ismini raisi edi. Mana e'tibor qilgan bo'lsangiz, milliy xavfsizlik xizmati noto'g'ri qo'yilgan. Davlat xavfsizlik xizmati bo'lish kerak deb, mana men 2 yil oldin aytganman, 1.5 yil o'tgandan keyin Shavkat Mirziyoyevning qarori bilan milliy xavfsizlik xizmati davlat xavfsizlik xizmatiga aylantirildi. Qoyil qolasizmi? Men ba'zan maqtansam, meni maqtanchoqlikda ayblashadi. Lekin sen qilgan ishingni davlat amalga oshirish, bu qanday katta baxt? Nega men maqtanmasligim yoki faxrlanmasligim kerak? Mana dunyo o'zbeklarini VPN bilan ochib tekshiring. Bu maqola e'lon qilinganda Inoyatov rais edi, bu idoraning nomi MXX edi. Hali hech kim bu idora qayerda pul bo'lsa, o'sha yerda paydo bo'lishini gapira olmagan, yoza olmagan, ayta olmagan paytda men mana sizga o'qib beryapman. Yana bir marta o'qiyman, yaxshilab quloq soling. Shu kunlarda Toshkent shahrining 5 tuman ichki ishlar boshqarmasi boshliqlarining o'rni bo'sh turibdi. Boisi berilayotgan nomzodlar SMBdan o'tmayotgan emish. Endi ichki ishlar vazirligi xodimlari ham SMBdan qo'yilishi shartmikan? Milliy xavfsizlik xizmati anchadan buyon ichki ishlarning vakolat va vazifasini surbetlarcha egallab olgan. Ichki ishlar esa deyarli qorovullik vazifasini bajaradigan bo'lib qoldi. Endi esa O'zbekistonga haqiqiy davlat xavfsizlik xizmati esizda qoldirsin. DXX kerak bo'ladi. Davlat xavfsizlik xizmati deganim boisi aslida ko'p millatli O'zbekistonda xavfsizlik xizmatiga milliy atamasini qo'llash nazarimda mantiqqa zid hisoblanadi. Milliy deganda qaysi millatni nazarda tutish lozim bo'ladi? Misol uchun milliy xavfsizlik xizmatining raisi Rustam Inoyatovning asl millati tojik bo'lsa, shu joyga kelganda o'y xayollarim chalkashib ketmoqda. Mayli, rais qaysi millatdan bo'lishi
ko'p millatli O'zbekiston uchun hech qanday ahamiyatga ega emas. Asosiysi tagi teshik cho'ntak uchun emas, yurt farovonligi uchun jon kuydiradigan rahbar bo'lsa bas. Davom etamiz. 8-chi qism. Mening olis Kanadadan turib bunday yuqori va nufuzli tashkilot uchun taklif berishim odobdan bo'lmasa-da, yaxshi va yorug' niyat bilan bir taklifni o'rtaga tashlayman. O'zbekistonning yangi saylangan prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev katta islohotlar ostonasida turgan Milliy xavfsizlik xizmatining vakolatlarini qayta ko'rib chiqib, faqat buyuk va sharafli bo'lgan o'z professional vazifasini bajaradigan haqiqiy davlat xavfsizlik xizmati DXXni tashkil etishi lozim. Rustam Inoyatov salkam chorak asrdan buyon boshqarib kelayotgan maxfiy xizmat idorasini tamomila qayta qurish kerak. Jamiyat ijtimoiy siyosiy hayotining barcha jabhalaridagi MX nazoratini jiddiy tahlil etish, uning cheksiz va chegarasiz huquq va vakolatlarini cheklash, chegaralash shart. MXdan nohaq chetlatilgan halol va sof vijdonli, tajribali va professional kadrlar bilan birma-bir suhbatlashib, ularning dil dardi va hasratiga, istirob va malomatiga quloq tutilsa, bu sohaga oid juda ko'p adolatsizliklar oshkor bo'ladi. Yana ko'p boshqa siru sinoatlar, biz bilgan va bilmagan boshqa tilsimotlar ham oydinlashadi. Shu o'rinda O'zbek maxsus xizmatlarining ma'naviy va maishiy hayotiga ham bir nazar solsak. San'atkorlarimiz mashhur bo'lishgach, SMBlarning to'y marosimlarida, tug'ilgan kunlarida beminnat xizmat qilishi tabiiy va majburiy bir holga aylandi. San'atkor qanchalar band va yo betob bo'lmasin, biror bir SMB xodimining tug'ilgan kuni va yo to'yiga aytildimi, borishi shart. Aks holda ming bir ayb bo'yiniga qo'yilib, litsenziyasi bekor qilinadi. Keyingi paytlarda ko'plab taniqli xonandayu sozandalar bilan bog'liq litsenziya muammosi aynan Milliy xavfsizlik xizmati tomonidan yaratilgan yaramas illat ekanini bugun odamlar bilib qo'yishini istardim. Ularni matbuotga qoralab maqolalar uyushtirish san'ati ham aynan shu idora xodimlarining ijod mahsulidir. Bu ku mayli, O'zbekiston san'atkorlarining maishiy va shaxsiy hayoti ham SMB qo'lida o'yinchoq bo'lib qolgan. Hatto go'zal va sohibjamol xonandalar, taniqli aktrisa va oynai jahon diktorlarining yuqori lavozimlarda ishlayotgan SMB xodimlariga ochiq-oshkor ma'shuqa yoki ikkinchi xotin bo'lib tegishi urfga aylandi. Gar ular shu yo'lni tanlashmasa, O'zbekistonda bemalol yashash va ijod qilishlari, ishlashlari amru mahol bo'lib qoldi. MXX xodimlaridan jabr ko'rganlar biror yuqori tashkilotga arz qilib borsa, Milliy xavfsizlik xizmati xodimining ustidan kelgan jabrlanuvchining dodini eshitishga hech kimning duhi yetmaydi. SMBning ustidan mabodo SMBning o'ziga arz qilib borsangiz, o'zing ayb qilgansanki, SMB senga tegingan deb, aks holda bekorga teginmaydi deb dag'dag'a bilan o'zingizni quvib solishadi. Bu yetmaganday, MXning arxividagi shaxsiy varaqasiga yozuvchi degan tamg'ani ham bostirib qo'yishadi. Hammaga ma'lumki, O'zbekistonda yozilmagan qonunga ko'ra yozuvchilar hech qayga ishga olinmaydi. Lekin aslini olganda o'z haq-huquqini talab qiluvchi boshqa, yozuvchi boshqa. Bu ikkisini farqlash lozim. Fuqarolar o'z haq-huquqlarini bilishlari kerak deb jar solamiz. Ammo o'z haqqini talab qilganni yozuvchiga chiqaramiz. Delosiga tamg'a bosamiz. Bu xalqni majburan manqurtga aylantirish emasmi? Aslida yozuvchi atamasini hukumatning soqqali joyiga o'tirib olib, bemalol talonchilik bilan shug'ullanuvchilar o'ylab topishgan. Bu atama rahbarchalarning talonchilik qilishlariga xalaqit beradiganlarga nisbatan ishlatiladi aslida.
Prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan oddiy xalqning dardini tinglaydigan maxsus portal ochilibdi. Bu portal orqali ko'pchilik jabrdiydalar o'z haq-huquqlarini himoya qilishmoqda. Ammo bemalol soqqa qila olmayotgan rahbarchalar ushbu portalga arz qilganlarga nisbatan ham portalchi degan atamani o'ylab topishibdi. Shu boisdan oddiy bo'lsa-da davlat ishida ishlayotganlar portalga arz qilishdan cho'chib qolishgan. Mayli, haq huquqi paymol bo'lsa bo'lsin, ammo portalchi bo'lmasin. Unga ham boshqalarga ham shu ma'qul. Buni esimbidagilar tili bilan aytganda davlat tizimidagi sabotaj deyish mumkin. Buning oldini olish kerak bo'lgan esimbi negadir bu masalaga panja orasidan qarab kelmoqda. O'zbekistonda esimbiga ishlamasangiz, uning yo'rig'iga yurmasangiz, biror bir tadbirkorlik va yoki biznes bilan shug'ullanishingiz mumkin emas. Kimnidir ko'rolmasangiz, darhol esimbiga yugurib boringda, ozgina bo'xton to'qing. Shu zahoti bekorchi esimbilar asossiz va anonim ko'rsatma evaziga ham bir bechorani badnom qilib yuborishadi. Bu bechora raqibning aybi esa birinchi bo'lib chaqimchilik qilmagani. Qo'pol qilib aytganda, O'zbekistonda sotqin va xoin bo'lib yashash muhiti yaratildi va shakllantirildi. Millat esa ajdodlariga xos bo'lgan oriyat va g'ururni tamom unutdi. Bu millat tashqaridan dushman kelsa, oldiga ichki kiyimini bayroq qilib chiqadigan laganbardor va manqurtlarga aylantirildi. Yuqori lavozimlarda ishlaydigan esimbichilarimizning imkon qila olgani xorijlardan uy-joy qilib qo'yishgan. Xudo ko'rsatmasin, O'zbekistonga dushman rahna solsa, birinchilardan bo'lib qochishga shay turishibdi. Ular dushmanga ko'ksini qalqon qiladigan mard va jasoratli, aqlli vatanparvarlar qo'shtinoq ichida bo'ladi hammasi. Mizdir Birgina Inoyatovning sobiq birinchi o'rinbosari Shuhrat G'ulomovni misol qilib keltiraylik. Birinchi prezidentimiz vafot etgan kuniyoq oilasini Amerikaga ko'chirib yuborgani bu so'zimizga yaqqol misol bo'la oladi. Bu aqlli vatanparvar shu vaqtgacha Amerika uchun nimadir qilganki, O'zbekistonning strategik yuqori lavozimida ishlab turgan bu qahramon mulozim uchun AQSh eshiklari ochilgan. Biz qahramon deganda uning rasman O'zbekiston qahramoni ekanini nazarda tutdik. Esimida ishlab qaysi karomati uchun unga 2007-yilda O'zbekiston qahramoni unvoni berilgani ko'pchilikni qiziqtirishi tabiiy albatta. 2005-yilda Andijon qirg'ini yuz berganini yod olsak, bu masala ham o'z-o'zidan oydinlashadi. O'zbekiston oliy rahbariyatidagi mulozimlarning juda kam qismiga ma'lum davlat sirlaridan yaxshigina xabardor bo'lgan Shuhrat G'ulomov bundan keyin ham Amerika uchun xizmat qilmasligiga kim kafolat bera oladi? MX raisi Rustam Rasulovich Inoyatovmi? Agar G'ulomov vatanparvar bo'lganida, gunohi yo'q bo'lgan taqdirda ham xoinlik yo'lini tanlamasdan shu vatan uchun jon fido qilishi uning sharafli burchi edi. Ammo buning uchun insonda ozgina jasorat bilan birga yurak va or bo'lishi kerak. Lekin bunday aqlli vatanparvarlar bir-birlari bilan boylik to'plash poygasida vatan va millat degan tushunchalarini tamomila unutib yuborishgan. Rustam Inoyatov MXga rais bo'lgan kundan boshlab o'zining asosiy raqibi bo'lmish Ichki ishlar vaziri Zokirjon Almatovdan tulish yo'llarini izladim. O'zbekiston prezidentining birinchi bo'lib ma'lumot yetkazganga ko'proq ishonishini anglab yetgan Inoyatov Andijon voqealaridan so'ng ko'pgina gunoh va xatolarni ichki ishlar gardaniga ag'darib qo'ya qoldi. 1999-yilgi Toshkentdagi portlashlar ham ichki ishlarga ag'darildi. Nihoyat kuch ishlatib tizimlar o'rtasidagi bu tengsiz kurashda Inoyatovning qo'li baland keldi. O'zbekistondagi siyosiy raqiblar tarixidan ma'lumki, kelishmovchilik va to'qnashuvdan keyin g'olib qahramonga, mag'lub esa xalq dushmaniga aylangan. Shunday qilib g'olib MXX
prezident Karimov atrofida qolgan yakka-yu yagona kuch ishlatar tizimi bo'lib qoldi. Bundan foydalanib MXX mamlakatdagi boshqa ko'pgina viloyatlarga ham birma-bir egalik qila boshladi. Mamlakatdagi boshqa ko'pgina vakolatlarga ham viloyatlar bilan birga egalik qila boshladi. SMBning ichki ishlaridan keyingi asosiy dushmani, raqibi bu televideniya va matbuot edi. Har bir sohaning soqqali joylarini qo'lga olgan SMB uchun oyog'i ostida o'ralashib yurib, uning ko'pgina yog'li, moyli rejalarini puchga chiqaradigan to'g'risiz va halol, bo'ysunmas va shakkok jurnalistlarni bir yoqli qilish navbatdagi rejaga aylandi. Arzimagan 2 kilo olmaning 1.5 kilo arzimagan 2 kilo olmaning yoki yarim kilo go'shtning pulini olgan jurnalistlarni uchiga chiqqan poraxo'r va tovlamachi, eng xavfli retsidivist va ashaddiy jinoyatchi qilib ko'rsatishdi. Bu ham yetmaganidek, uning peshonasiga vatan xoini degan tamg'ani ham bosishdi. Chet ellarda uncha-muncha boylar ololmaydigan villalarni, katta-katta supermarketlarni, 5 yulduzli mehmonxonalarni, butun boshli aeroportlarni sotib olayotgan O'zbekiston chekistlarining ishi halolu 2 kilo olmaning pulini 1001 istihola bilan olgan jurnalistlarning ishi harommi, jinoyatmi? Xo'p, mayli, birovning pulini sanamaylik. Sanagan taqdirimizda ham SMBchilarimiz tomonidan talon-taroj bo'layotgan bunday mablag'larning hisobini kuchli buxgalter ham chiqara olmaydi. Mayli, ortiqcha his-hayajonga berilmay mavzuga qaytadigan bo'lsak, 2005-yil O'zbekiston televideniyasiga haqiqiy chekist polkovnik Alisher Xajjayev rahbar qilib jo'natildi. Oynai jahonday juda katta pul aylanadigan muqaddas dargohga aynan ushbu chekistning kelishi tasodif emas edi. Bizga yetib kelgan ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Rustam Inoyatov Toshkent viloyat MXSida qisqa muddat ishlaganida Alisher Xajjayev uning qo'lida bo'lgan ekan. Inoyatovning rasmiy tarjimai holida bu ajib hol qayd etilmagani bois biz ham bunga ishonmadik. Lekin qayerdadir ularning yo'llari kesishgan va bir-birlariga ishonch paydo bo'lgani aniq. Faqat topshiriq asosida ish qiladigan Xajjayevga rahbariyat qanday topshiriq berganligini bilmadim. Ammo Inoyatov topshirig'ini u ko'ngildagidan ham ortiq qilib bajardi. Ya'ni har bir korrupsiyadan xabardor jurnalistlarning tilini kesib berdi. Shu sababli ijodkorlar ham chekistlarga o'xshab ko'radi, eshitadi, ammo gapira olmaydi. Shundan keyingina SMBchilarning bemalol tirikchilik qilishlari uchun hech qanday to'siq qolmadi. Hattoki ijod ahlini azaldan yaxshi ko'radigan birinchi prezidentimiz atrofida onda-sonda ko'rinib qoladigan ijodkorlarning ham barchasini quritishdi. Birortasini ham qoldirishmadi. Shular qatori el ardovidagi xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripov ham tazyiqqa olinib, quvg'in qilindi. Bu bejizga emas edi. Shohga yaqin bo'lgan har qanday ijodkor agar darveshligi tutsa, saroy tashqarisida bo'layotgan talon-tarojlik va ko'zbiyomachiliklar haqida podshohga gullab qo'yishi aniq. Buni chekistlar yaxshi bilishadi. Talon tarojlik bilan bemalol shug'ullanish uchun hech qanday to'siq qolmagach, Rustam Inoyatov o'rinbosarlari bilan barcha sohalarni bo'lishib olishdi. Hattoki O'zbekistonda ko'p qavatli uylar qurilishi ham monopoliyaga aylantirildi. Bu monopolist esa Inoyatovning eng yaqin odami hisoblanadi. Vaqti kelib sirlar oshkor bo'lganda, bunday monopolistlar oldida sobiq prezidentning sobiq erkatoyi Gulnora Karimova ham farishta bo'lib qoladi. Mustaqillik boshlarida avj olgan ko'cha talonchilari batamom yo'qotildi. Lekin ularning o'rnini hukumat talonchilari, ya'ni SMBchilar egallashdi. Odamlar ko'cha talonchilaridan kechqurun ko'chaga chiqishga qo'rqishar edi. Hukumat qaroqchilari, SMBchilardan esa kunduz kuni ham ko'chaga chiqishga qo'rqib qoldi odamlar.
chunki ular ko'ziga yomon voyo yaxshi ko'ringan boylarni ham bemalol olib kelib yer to'lasida so'roq qilaverishadi. Esimbi yer to'lasiga tushganlar boyligidan ulush ajratsa marhamat, ishini davom ettirishi mumkin. Aks holda yoniga narkotik yoki diniy kitobni qo'shib, vatan xoini, vahobiy va yo terrorchi degan tamg'a bosib yuborish ular uchun pista chaqishday gap. Hayot va Javdod Sharifxo'jayevlarning shaxsiy uylarining tagida MX yer to'lasiga o'xshab tip qurilgan maxsus so'roq qilish xonalari aniqlanganini bugun ko'pchilik bilmasa kerak. Bu ajib va sharmandali hol so'zimizning yaqqol isbotidir. Ushbu yer to'lalarida boylar boshiga qop kiydirilgan holda olib kirilib so'roq qilingan. Xudo biladi bu ismlangan qancha begunoh boylar nom nishonsiz yo'q qilib yuborilgan bo'lsa. Chunki esimni olib ketgan odamlarni hech kim va hech qanday yuqori tashkilot surishtirishga botina olmaydi. Haqqi yo'q surishtirishga. Bizda esimni olib ketdimi? Demak, xavfli jinoyatchi yoki terrorist degan terrorist ekan degan bema'ni bir tushuncha mavjud. Demak, bu maqolani mana shu joyiga kelib biz Rustam Inoyatov siyosiy portretiga sharh berishni mana shu joyida tugatamiz. Demak, aziz do'stlar, biz bir necha kundan buyon O'zbekiston Davlat xavfsizlik idorasi ga rahbarlik qilgan Rustam Inoyatovning siyosiy portretini yakunlashga boryapmiz. Demak, biz bugun umuman SMB haqida, MXX haqida odamlarning qalbida paydo bo'lgan nafrat tuyg'ularini chizib berishga harakat qilyapmiz. Demak, bugungi Davlat xavfsizlik xizmati va bugungi bu idoraning qiyofasi haqida yakunida gapiraman. Demak, biz eslatib o'taman, Rustam Rasulovich Inoyatovning siyosiy portretiga sharh berishni yakunlayapmiz. Demak, bu 8-chi teledastur, 9-chi va 10-chida biz yakunlaymiz, 9-chida yakuniy gaplarda aytamiz va 10-chi teleko'rsatuvda biz o'zimizning eng so'nggi bu idora va uning kechagi va buguni haqida, kechagi va bugungi raislar haqida o'z so'zimizni aytamiz. Demak, bugungi dastur shu yerda tugaydi. 10-15 daqiqadan keyin biz savol-javoblar dasturiga o'tamiz. Bu bizni siyosiy muloqotlar rukni bo'lib qolsin. Keyingi dasturda biz savol-javoblar rukni qilamiz va endi dasturlarimizni mana bu siyosiy muloqotlar dasturini ham boshqa dasturlarini ham hammasini yarim soatdan oshirmaslikka qaror qildik. Endi bu aniq, chunki biz ertalab ham huzuringizga chiqyapmiz, kechqurun ham. Mana hozir ertalab Toshkentda hozir soat 9 dan 15 daqiqa o'tayapti ertalab. Biz kechqurun soat 8-9 larda ham yana bir marta huzuringizga chiqamiz. Demak, mana shu 3 ta chiqishimiz bizga yarim soatdan, demak, endi dasturlarimizni yo'lga qo'ysak bo'ladi. Yarim soatdan ko'pi ko'p. Ko'ramiz vaziyatga qarab. Mana bir paytlar bir marta dastur qilardik. Hozir 3 taga chiqdi. Agar vaziyat majbur qilsa 4 taga, 5 taga ham chiqamiz. Chunki bizni ko'rishyapti, muxlislar soni ortayapti va Ismat Xushov gapirgan gap so'zlar butun dunyo o'zbeklarining muhokama manbayiga aylanyapti. Demak, aziz do'stlar, bugungi Rustam Inoyatovning siyosiy portretiga sharhni mana shu joyda tugatamiz, ertaga davom ettiramiz. Demak, odatdagidek Abdulla Oripovning Rustam Inoyatov va uning qatag'on siyosatiga bag'ishlab yozilgan she'ri bilan yakunlaymiz. Har bir uyda ayg'oqchi, har qadamda iskovuch, odamni ko'rsa qochar, bedovlaring hurkovuch, oshinga zahar soldi, g'animlaring bir hovuch, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q, tulday vatanim qoldi. Non bermaydi, va lekin non yeganni o'ldirar,
o'sib turgan niholni ayoz kabi so'ldirar, bozor bormay qo'yningni puch yong'oqqa to'ldirar, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Har ko'chada ming mirshab, har go'shada avaqta, haq deganning og'zi berk, qon yutar laxta-laxta, o'zi ko'p paxta ekkan, yostig'i bo'ldi paxta-taxta, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Ilmu urfon jaholat g'origa kirib ketdi, o'lik tirikdan o'tdi, tirik o'likdan o'tdi, adolat istab borsang yolg'on tirshayib kutdi, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Qaylargadir yo'qoldi mehr bilan muhabbat, qo'lida xanjar ushlab adovat qoldi faqat. Yomon gap arzon garov, yaxshi gap bo'ldi qahat, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. To'g'ri go'ylar bir chetda izdozdadir ig'vogar, qaytdik o'rta asrga, odam pullar savdogar, ming yillik xazinangni talab yotar o'g'ri g'ar, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. O'lib ham bo'lmay qoldi, yug'ich urar kafandan, kimlardandir yuqqan kir, ketmas sira badandan, quruq hashaklar qoldi gullab turgan chamandan, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Quvgan ham xalqim deydi, xalqim deydi qochgan ham, lekin xalqning ahvolin o'ylamas biror odam. Jallod ham xalq nomidan o'qir farmonni udam, yovuzlarning qo'lida gulday vatanim qoldi, boshida panohi yo'q tulday vatanim qoldi. Mana jallod ham xalq nomidan o'qir farmonni udam Karimov. Mana qo'ydimisiz? Mana Abdulla aka nima uchun bu she'rni bir nimada xotiniga yozdirganda Hanifa yangaga. Keyin yanga dahshatki bu, sizni qamab qo'yishlari mumkin deganda bu she'rni bilaman, yoshirib qo'y deganda o'limidan 3 kun oldin yangaga qarab, ana u she'r turibdimi debdi. Ha debdi yanga. 3 kundan keyin ko'z yumgan Abdulla Oripov. Mana bu she'r. Bu demak Karimovni ham jallod deb aytib ketdi. Baribir Abdulla Oripov baribir ulug' shoir. Qarang, vatanni xor xarob qilgan ikkita odamga bag'ishlab yozilgan bu she'r bu. Mana biz buni davomini erta indin yakunda o'qib beramiz. Demak, bugungi siyosiy muloqotlar dasturini shu yerda tugatamiz. Hozir savol-javoblarga o'tamiz. Erta ertalab yana huzuringizga ajib bir kayfiyat bilan yarim soatlik didor ko'rishmoq uchun chiqamiz. Demak, hozir 10 minutdan keyin yana yangi dastur boshlanadi. 25 minut 20 minutda tugatiladi bu dastur. Ertaga ertalabkisi ham 20-25 minut. Bundan keyin ana shunday ishni yo'lga qo'yamiz. Tez-tez qisqa-qisqa chiqib turamiz. Omon bo'ling aziz do'stlarim.